Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, YouTube kuzatuvchilari, hammaga xayrli kun. Mana bugun chuvalchanglarimiz sotuvda boshlangan, klientimiz bor. Ularga hozir joylab, dastavka qilib beramiz, video davomida ko'rsatamiz. Shu biznesni boshlab chuvalchani begomiz kimga sotaman deganlar uchun bitta zo'r yangilik bor. Agar bizdan 1 million so'mdan olsalaring, reklama qilish xizmati bepul qilib beramiz sotuvga chiqqanlaringda. Agar 3 million so'mdan olsalaring kvadratini chiqargan biogovusini qaytarib o'zim sotib olaman. Agar shu biznesni boshlab kimga sotaman deb o'ylab yurganlar bo'lsa, yaxshi taklif. Hozir shu shunaqangi xizmatda sotyapmiz chuvalchanglarni. Hozir video davomida joylab, unaqa qilib ko'rsatamiz, joylab yo'yish hamma tavsiyalar beramiz. Kanalimizda yangilar bo'lsa, layk bosib qo'llab-quvvatlab, podpisasiya bo'lish esdan chiqarmanglar. Do'stlar, mana shu 200 kvadratli bir yerimiz. Hozir mana shu joydan olib berdik mana. Boshqa joylarda ham bor, mana shu yerdan hozir solib berdik. Chuvalchanglar zichligi a'lo darajada. Kimga shuna Kaliforniya chuvalchanglar kerak bo'lsa, mana kelinglar, joyimizga ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa dastavka qilib joylab tavsiyalar beramiz. 200 kvadratli joyimiz bor. Mana 4 kvadratga dastavka qilyapmiz. Mana klientimizni o'zi Qo'qondan kelgan, hozir uylariga olib borib bularni yo'yib joylab tavsiyalar beramiz. Mana 4 kvadratga dastavka qilib berilyapti. Mana banan korobkada 8-da 4 kvadrat. Hozir ortib uylarga olib borib yo'yib joy qilib beramiz. Shu taklifni qilib beryapmiz 1 million so'mdan hozirgi kunda sotuvda. Agar 1 million so'mdan olsalaring, o'sha sotuvga chiqqanlaringda reklama qilib berib, kanalimizda reklama qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha sotishga yordam beramiz. Agar 3 million so'mdan bo'lsa, chiqargan biogomizni o'zimiz qaytarib sotib olamiz. Hozir yo'yib sizlarga ko'rsatamiz uylarga olib borib. Dastavka xizmatlari bor O'zbekiston bo'yicha. Qo'shni davlatlarga ham dastavka qilib beraveramiz. Mana olib ketyapmiz, uylarga olib borib yo'yib joylab ko'rsatamiz. O'zbekiston bo'yicha dastavka xizmatlari bor. Do'stlar, mana chuvalchanglarni olib keldik, hozir shularni yo'yib joylayveramiz. 8 ta banan korobkada olib keldik. O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib, o'zimiz yo'yib, tushunchalar berib kelamiz, xolosa. Biraz kırk bitti ya, yuvarlak. Bana yoyu verdik. Kimge şuna Kaliforniya çuvalçayla gerek olsa telefon qilib o'rasizlar, mana chuvalchani yorug'likdan sirasi kirib ketyapti. Ichiligi a'lo darajada. O'zimiz dastavka qilib beramiz. Hamma sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.